Ko'rsatdim. Ko'rsatdingizmi debdi onajon. Voy, ko'rsatdi video. Bahokanini mana shunaqa ekan. Yo'q, sizni. Dadasi keling rostdan voy hozir ikkitalik. Покупайте кроссовки Nike на распродаже Яндекс.Маркета. Sizni. Yo'q, bunaqa bo'lyapti. Mana shu boshqa qilib bitta rosa. Maz kerak. Yo'q, endi ba'zan o'ylarim nafas ololmay qolaman. Nafas ololmas normalmi u? Bir kunda tuzatadi. Ertalab. Yo'q, hozir surdim a. Cho'p yuribdi. Yotayotgan. Balki qilib kerak. Yo'q, yotayotganda. Kechagi gap nima deydi? Kechagi gap buni tepada yozgan bo'lsa kerak. Rostdan rasmingiz bo'lsa ham ko'rgim kelyapti. Teskari qarab burilgisi kelyapti. Ha. Ay. Rahmat layklarga. Erikman 7000 ta layk bosib. Молодец, Alloh rozi bo'lsin. Ana, men ham o'rgandim. Lekin otagamga bizda tavba. Yomon jinni chiqayotgan. Вкус yo'q. Jinga tushkur. Nima Aysis nomiga yozib qo'yibdi qanday qilishadi shuni. Kim yozib shuni? Nima deb yozibdi? Allohim. Ha, ustiga bosib yozing. Lekin o'shani ham bal bilan o'chirasiz, o'chirgisi kelsa. Lekin o'sha eng xato narsa. Bitta qarab bilib oladi nimani. Sizligingiz, o'zgartirsangiz ham boshqa otlaringiz. IDda chalg'iydi odam ko'p-u. Baloni o'qi chunchuni. Manda. Ha, shpionlik qilolmay qolasiz. Har qanaqasiga bilinib qoladi, tushunyapsizmi? ID manaqa ko'p-u, unda chalg'ish mumkin. Jo'kerni ham ko'rsam, o'zgartirsam taniyman dedi-yu. Tezdan tanib qolaman. Voy, boydan beri qani deydi-da. Siz endi kuldi, kayfiyati yo'q edi, endi kuldi. Va qani dedi, va qachon bilay dedi. Ha, birinchi уровень Sherxon nimani kuzatyapsiz, Hayotbek? O'zingiznikida kelgani nima bo'lyapsiz? Almas kerak emas, o'ziznikida kelavering savlat to'kib. Indamasdim o'yga kiribdi. Sekin chiqib ketdi, ko'rdingizmi? Hayotbek keldi. Ko'rdingizmi? Mana shular mana balkonimga kiringda, pastga qarang, mana shular kamida 5 ta odamniki levi profilda o'tiribdi hozir. Hozir ham bitta birinchi уровеньda tanib qoldim. Birinchi уровень tanib qoldim, Hayotbek chiqib ketdi sekin keyin. Men balo, men eng vidushi bo'yicha sottasiman. Bahordan oldin kimdir chiqib qo'ymasin-da pokiza mashinaga. Lekin andijonlar ham o'ta xavfli bo'ladi. Nimadan? Gapga usta bo'ladi, ishonavering, ishonavering deb boshingizni aylantirib, ko'zingizni tindirib qo'yib. Tojiklardan bekitadi. Nima deyapsan aka, ya'ni ishonavering menga deganda tekis nimadir mo'ljal ekan bo'ladi-da. Ha, yo'q deb gangib o'tirishadi bu yoqdagilar. Bo'lishi mumkin. Men ko'p oldin aytaymi, qachon? Hali chegaradan o'tamanu, o'shanda oldishadi shunaqa qilib. Meni oldimda велик da kelasizmi? Ha? Велик da. Meni oldimga. Yosh, qaytanga yosh-u, велик da tushib qolmasligi uchun ketaman. Por, voy, ro'mollarim tushib qolmasin. Uzr yo'q. Yo'q, hozir. Tekshirib turasiz vaqti vaqtida. Что-то bugun зритель lar kirmadi, зритель lar so'kamanu IDdan kirishyapti endi. Зритель вообще kirmadi. 2-3 marta bunaqa 3000, 4000dan ketishdi-yu, но ko'proq левый dan kirishyapti. Mana shu to'la левый. Hozir mana shularni bitta-bitta пятичка bilan выгнать qilib chiqaman-u, зритель bo'lishadi. Qaysi chegaradan o'tasiz, Bahor? Madaniyat. Madaniyat. Turgandi. O'sha yerda taksidagilar rosa oldi. Mana bunaqa nimalar, Qo'qonda katta bozor bor ekan, Qo'qonda katta bozor bor ekanda, nima eshitding meni. Meni opacham magazini borda, keyin o'sha yerda ko'p-ko'p narsalar olib turib, bunaqa keyin hafta bo'lganda berar ekanda pulni. Keyin aytibdikanki, endi hali xotin aytibdi, o'sha Qo'qondagi xotin aytibdi, endi debdi, andijonliklarga hech qachon bermayman bunaqaga. Chem kamroq savdo qilsam ham hech qachon bermayman hali qarziga. Meni rosa ko'pchilik aldab ketdi debdi, ha, qulog'ingiz menda bo'lsa. Keyin aldab quloqni qarang, barkashlik qilib. Keyin degan ekan, aldab ketdi meni deb degan ekan, keyin hali opacham aytib beryapti. Oy yo'q, unaqa qilmang desa, yo'q, yo'q, yo'q debdi. 15 minutdan keyin 25 minut gaplashibdi-da. Gaplashgandan keyin biz 7 million, 8 million tovarni shundoq olib ketibdi. Opacham. 1000 so'mga ham tovar bermayman andijonliklarga degan joyda 25 minut gaplashib 7 million, 8 million tovarni shundoq yuklatib, shundoq keyin hafta berishga olib ketibdi. To'g'ri, yomon sizlar O'ta. Tojiklar bo'ldi desam, sizlar ammo shu tushasizlar ekan. Yo'q, bizda dars olgan u. Bahorga qarab menga gapiryapsizmi? Bunaqa. Andijonlikda. Bundoq turib, o'mda o'tirishimni xohlayapti. Bundoq o'tirayman. O'zi ham rostdan mana shunda sizga qarab gapiribman-da. Bir oldimda bahor bo'lmasin ekan. Unga keyinchi qo'lingiz qayriladi, qayrilmaydi. Yo'q. Meniki ham paytda. Bizda. Men tiqilib men tiqilib eshitaman. Menga gapiryapti. Boyagi qurtni ko'rdim. Qilib olamasam. Rostdan-da bunaqa qilib eshitingsa qulog'ini tashlab qo'ygan. Ho'pillatdim. Men bu sizga qarabman deb, sam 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 sam. Dastavka qildirib yuboraymi? Dastavka. Hozir ha desak, hali anaqadan qoraqalpoqdan bo'lmaylik, qo'ying. Ertalabgacha qurt qidirib, voy bu xalqata sotadi deb o'zimizga o'zimiz Begim kelyapti, qomoldi biz. Yo'q-da. Sumkam olib kelingchi. Ya bildim. Berib. Voy. O'zizchasi. Hech kim mehribonsiz demas, oshiq bo'lasiz. Qomog'ingizga nima qildi? Tomog'ingizga nima qildi demoqchisizda, siz birinchi marta kirgan bo'lsangiz, tayyorlanavering. Meni tomog'im o'zi mana shunaqa xripim bor. Xripim bor. O'rgan. Hm? O'rganing. Ha, o'rganing shunga. Bormi? Ko'rdingizmi? Ha, ko'rdim. Ha, kim oladi yo shuginani yo deb. Geldim. Geldim. Aldım. Odam ko'payib ketadi, durustdan tomosha. O'zi majorkasi ko'payib ketadi. Rosa barakali. Rosa barakali bola. Yaxshi? Qurt yaxshi? Ham qattiq, ham yog'li. Hozir qo'ltidan tayinlanib keldi deb. Sabrosdan shunday qiladi, qarang. Bema'ni bo'ldi. Bo'ldi, bo'ldi. Bo'ldi, men tomog'im ishib ketadi. Tomog'im ishib ketadi. Rusini qilman men. Nasıl tabiatimni tomog'im ishib ketadi bir narsadan jirkansa. Yo'q, qurt keldi, qurtlar bor, свежий, qaymoli, qaymoli deb baqirib sotaman. Qaymolimi? Oy, assalomu alaykum.